Ishqilib bu ish yaxshi bo'lsin deb bugun shunaqayam uxlamaganman, palakat. Ishqilib yangi ishim menga anaqa bo'lsin. O'zi boshdan oyoq qarzga botib ketdim. Mayli, tezroq boray. Nimaga ko'chada hech kim yo'q? Kim rasm? Tushunmadim. Mayli. Nechi pul oylik berarkin, a? Mayli. Gaplashsam bo'ldi. Qayerda? Qayerda qoldi? A, mana. Kepmiz. Huh, betim, hamma narsa yaxshi. Hop, bu muhimi hayajonlanmasam bo'ldi. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Keling, keling, keling. Xush kelibsiz. Mana bu yerdagi bo'sh o'ringa qaramaysiz. Bu o'rin baribir sizniki emas. Bu oldingi xotinimniki bo'lgan, lekin hozir Ey. u o'lib qolgan. Mayli, bo'pti. Ha, Ishga yaxshi, qaytsak. yaxshi. Hop, aka, xullas menga bitta ish kerak. Anchadan beri 1 yil, почти 1 yildan beri ishsiz yuribman. O'shanga ish topib berishingiz kerak. Shaharda yangiman. Nima? Bu betingiz qonab ketganmi? Yag'irlab? Yo, yo, man u bilasizmi, 4-jahon urushida qatnashganman Stalin bilan, Gitlerni Ey, ikkalasini ey, o'rtasida осуждаю. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Xullas, tushundingiz kimni aytmoqchi bo'lganimni. Ikkalasiga bir barba tushganman. Nima uchun endi barba tushgan desangiz, chunki qo'limda anaqa travma bo'lgani uchun barba tushirishgan. Ну, ko'tarib otib ekib qo'yganman. Mana u anta anaqasi ham rasmlari ham turibdi. Ну, sizga ko'rinmaydi. Xullas, mana bittasi, qarang, qarang, mana bittasi, mana ekib qo'yganim. Mana ikkinchisi, ko'ryapsizmi? Ha, uchinchisi kimligini so'ramang. U Temuriylardan uchinchisi. Zo'rg'a ekkanman uni. Xullas, Aka, mana xo'p, shunaqa mana gaplar. bitta savol tug'ildi menda. Nimaga betingiz yam-yashil bo'lib qolgan? Bu ko'p cho'milishdanmi yoki umuman cho'milmaslikdanmi? Yuvinishdan. Yo'q, bu ikkalasidan ham emas. Aslida men bir vaqtni o'zida cho'milaman, lekin o'sha payt cho'milmagan bo'laman. Tushundingizmi? Cho'milgan paytim cho'milmagan bo'lib turib, lekin cho'milgan bo'laman. Xullas, gapni qisqasi. Xo'sh, voy, uzr, to'xtang, boshqa narsani ushlab qo'ydim. Hozir sizga kerak bo'ladigan narsa bu yerda biroz hisobotlar, chunki siz uchun alohida bir dahshat ish topib qo'yganman. Xo'p, bular bu qog'ozga ahamiyat bermang, bularni baribir o'qib oxiriga yeta olmaysiz. Qarang, bu qog'ozda men endi burchim butun boshli shaharni sizga butun boshli qoidalarni tushuntirib miyangizga quyib qo'yishim kerak. Xullas, kirishingiz mumkin, lekin birovni olib kirishingiz mumkin emas. Kameraga olishingiz mumkin, lekin vertikal olish mumkin emas. Gorizontal olish mumkin, lekin xira olish mumkin emas. Tinoq olish mumkin, lekin ovoz bilan olish mumkin emas. Tushundingizmi? Aha, yaxshi aka. U video anaqa zo'r, ishi yaxshi, lekin qanaqa ish? Shuni ayting. Qani, Ha, to'xtang, o'qiylikchi. siz Ha, xo'p, 2013-yili voy, uzr. Siz video ishga to'g'ri kelmadingiz. Chunki sizlarni sizni imaginationingizni tekshirib ko'rdim. Mana bu qog'ozni bir o'qib chiqib, qo'l pul qo'yib yuboring-da, men sizga keyin ungacha bitta ish topib beraman. Qamoqqa olinish va 100 000 dollar haqida kredit. E? Ana, jonim. Ana, shu nima deysiz? Nima bu? Qanaqa qog'oz bu? Shunga qo'l qo'yishim kerakmi? Yo, qaytadan qo'ring ovoz chiqarib. Nima Nima, nima nima? haqida edi? Nima Tushunmadim. haqida edi? Qaytadan. Kirdik. Qamoqqa olish va 100 000 dollar kredit bo'yniga qo'l qo'yib bering. Voy, voy, qaytaring, qaytaring, срочно qaytaring, men sizga boshqa qog'oz berib yuboribman, ming bor uzr. Sal qolsa mana Kerak. bu yerda politsiya idorasi. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Mana u mana bunday edi-da o'zi. Ey. Voy, uzr, yana menga qaytib kelib qoldi. Xullas, mana men sizga ish topdim. Siz bugundan boshlab xush kelibsiz, jigarim. Bugundan boshlab sizni ismingiz Albert. Albert, xullas men sizni Albert deb chaqiraman. Meni ming bir ming bittadan ziyod obunachilarim, yo'q, qanaqa obunachilar? Ishchilarim bor, qo'limda ishlaydi hammasi. Lekin bittasiga qo'y qilmaganman. Eng muhimi, eng muhimi, men oylikni hamma oylikka 30-chisida bersa, men 29-chisida beraman, chunki u kun meni bayramim. Meni an'anam. Bo'ldi. Lekin Tushundingizmi? qanaqa bayram? Nima sababdan? Har doim. O'sha kuni meni xotinim o'lib qolgan. Voy, ey, ey. Tushundingizmi? Xullas, xullas qarang, mana. Sizga ish topdim. Mana bu yoqqa keling. Orqamdan, Bo'ldi. orqamdan. Come on, follow me, follow me. Xo'p, mana deylik, mana bu yerda hammasi meni kvartiram. Ahamiyat bermaysiz, bilaman, basharamga qarab endi kitob. 006. Ha, men kitobmanda endi kitobni muqovasiga qarab baho berma deydi. Kirmang, baribir hech kim yo'q. Qarang, siz Uzr, uzr, bir anaqa ish ketyaptimikan, mehnat ketyaptimikan debman-da. Ha, siz mana shu yerda yashaydigan bir fuqarosiz deylik. Xo'p. Siz mana shu yerda turing. Hozir men sizni nima ish qilishingizni tushuntirib beraman. Qarang. Xo'p, taq taq, voy. To'xtang. Hozir, hozir, hozir shunaqasi bo'lib turadi. Mana, mana. Gap taq taq taq. Eshikni ochib yuboring, jigar. Keling. Voy. Assalomu alaykum. Mana bu hujjatda siz uyni bir hafta ichida bo'shatib qo'yishingiz kerak, chunki meni Odil janoblari jo'natdi. Xullas kalom, o'sha aytish bo'yicha siz uyni bo'shatib qo'yishingiz kerak, chunki siz o'z vaqtida alimentni to'lamagansiz. Tushundingizmi? Men mana bu qog'ozga qo'l qo'ying. Siz vahshiy ekansiz. Yo'q, bizada ish shunaqa, bizada движение shunaqa, to'g'ri kelsa ishlang shuning uchun. Man hozir sizni o'rningizda bo'lib, odamlardan shunaqa deb so'rab chiqishim kerak. Ha, endi qarang, sizdan so'rash mumkin-da, dokumentalni ishni ishlaysan, takoy nima institut bitirgansan, ishingni nomi nima, misol uchun buxgalter yoki bo'lmasam logistika yoki bo'lmasam shunga o'xshash ishlar-ku. Bizani ish nomi nima bilasizmi? Nima, xo'p? No, bilmaysiz 90% bilan. Bizani ishning nomi bu tekinxo'r yoki tekin osh, tushundingizmi? Vau. Xullas, tuzini yeysiz, tuzlig'iga tap etib tupurib qo'yasiz. Mana jim jim. Bo'ldi. Men tepa, mana bu tomga qarab turing. Yeyish uchun ishlash kerak, bo'lmas. To'ppa to'g'ri, jigar, siz trenddan ham qolmaydigan bola ekansiz. O'zi zehningiz o'tkirligini mana shu eshikka urilib kirganingizdan bilgandim. Ha, rahmat. Xo'p, mayli bo'lmasam ishni boshlasam bo'ladimi? Qachon, qayerda, nega, san kim, u kim, bu kim? Xullas, men sizni mashina bilan ta'minlamadim. Men ana unda ham qatnashganman, ko'p urushlarda qatnashganman, aytib o'tganimdek. Va men ana Chumoli odam kinosini ko'rganmisiz? Aha. Aslida u kino bo'lmagan, aslida u haqiqiy hayotda bo'lgan va men o'sha bilan bir o'sha bilan birga ishlaganman. Va o'shanda men undan mana bunaqangi narsalarni olganman. Ha, sizga hali ko'rsataman. Hozir ko'rsataman, bir daqiqa. Xo'p, mana bu siz uchun. Voy, to'xtang. Yo'q, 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 hazillashdim, bunisi emas. Nima bu? Siz bunga loyiq emassiz, to'xtang. To'xtang. Mana bunisi sizga. Bu yomon emas. To'g'rimi? Qarang, hamma, ну, необычный tomoni qanaqa desangiz, hamma odam, soppa-sog' odam, misol uchun, eshikni bunday ochadi, to'g'rimi? Xo'p. Lekin bizni ishimizni nomi ham boshqalarnikidan ajralib turgani uchun bizning eshigimiz ham ajralib turadi. Ya'ni bu eshik bundoq, to'xtang, mana. Voy, voy, uzr, adashib ketyapman. Mana bunday ochiladi. Ha, tekin tomog'i eshigi. Ha, ha, shunday. Bo'ldi, boshlasam bo'ladi. Mayli, yaxshi yetib oling. Ishni boshladi. Telefoningizga lokatsiya jo'natib qo'ydim. Aha, birinchi, xo'p. James Watson. Kim bu? Yes, James Watson. Bu Emma Watsonning o'g'li. Xo'p, kitobni ochamiz. Xo'p. Hozir bundan borib $7000 undirishim kerakmi? Yo'q, siz butun boshli uyni undirishingiz kerak. Ha, tushunarli. Tushunarli. Mayli, oq yo'l. Rahmat aka. Aytgancha ismingizni nima dedingiz? Meni ismim bilasizmi? Siz xohlagancha chaqirishingiz mumkin. Xohlasangiz put on deb chaqiring, ustiga qo'ymoq, xohlasangiz put in deb chaqiring. Putin yoki put on. Okey. Shpirbaum deb beraylik, yaxshi. Va, unaqa desangiz ham bo'ladi. Misol uchun mana men sizni Albert deb chaqiryapman. Bo'ldi. Shpirbaum. Charchamang aka. Sizga qizil yo'l, chunki yo'l qizil, oq yo'l deyishga haqqim yo'q. Aha. Davom eting. Mayli aka, davay. Bo'pti. Ha, mana shu uy bo'lsa kerak adashmasam. Shpirbaum to'g'ri aytgan ekan. Mayli, endi kiramiz. Xo'p, nech pul dedi? Ha, uyini tortib olish. Mayli. Davay. Taq taq taq. Kimdir bormi? Kiravering, eshik ochiq, kiravering. Voy. Davay, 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 nima qilyapsan? Tezak. Voy. Salom. A, Noch. Ismingiz Noch, shundaymi? Ha, yozib olamiz. Men Nochman. Ha. Xullas, bankdan qarzingiz bor ekan. Shpirbaum degan odamni taniysizmi? Soqolingiz o'tib tushsin. Voy, Shpirbaum, voy. To'xtang, to'xtang, mas jim turing. Hozir bir minut o'ylab olishim kerak deb tushunyapman. Xo'sh. Voy. Michael Jackson? Короче, qarang, hozir bizda bitta tema bo'lyapti-da. Hozir man bitta mana buni tekshirib olay. Voy. Так, Voy. так. Voy. Agar kartaga yeb qolsa mumkin-da, endi Xullas, beraman. Shpirbaum degan O'ylab odamdan qarzingiz bor ekan. Uyingizni, masalan, 23 ming dollarlik bu uy bo'lsa, ana shu uyni anaqa qilib berar ekansiz. Nima deydi? Ha, to'xtab, to'xtab turing deyapman-ku. Hozir men sizga, hozir men bu misolni hammasini Yo'q. bajarib beraman. To'xtab turing deyapman. Bular menga kerak bo'ladi. Voy. Xo'sh, Voy. xo'sh, menimcha men joyni almashtiraman. Xo'sh, boshqa qimmat narsalar qo'yma. Ne, короче, mana qarang, mana pul, bu yoqqa keling, sizga bitta zo'r narsani ko'rsataman. Keling. Me. Voy. Xo'sh, menimcha buni endi berkitish kerak.